Men Abdurahmonova Matluba, Qashqadaryo viloyati Qamash tumanida tug'ilganman. Mana Toshkentga ham yetib keldim. Toshkentga to'g'rirog'i qochib keldim. Toshkentga kelishimdan maqsad inson huquqlarini himoya qiluvchi tashkilotlarga OIMga murojaat qilish uchun Toshkentga qochib keldim. Sababi Qashqadaryoda Hasan Choriyev ismli oldindan tanishim bo'lgan bir inson meni 2012-yilda mana shu vaqtgacha bir yil mobaynida o'z niyatlari yo'lida faqat meni azoblab, nomusimga tegib, majburlab bir yil mobaynida shu ishlarni meni xohishimsiz nomusimga tegib qiynab keldi. Oxiri jonimga tekkandan keyin majbur bo'ldim unga kerakli choralar qo'llanishini, qon oldida javob berishini xohlayman. Men bu masalada Qashqadaryo viloyatida ba'zi tegishli joylarga, Qashqadaryo prokuraturasiga, militsiya xodimlariga murojaat qilganimda ular menga yordam berishmadi. Yordam berishmagan ekan meni yonimga hech kim olmadi. Sababi meni himoya qiluvchi odamlar yo'q Qashqadaryoga. Men hamma uni yonini oldi. Sababi uni qandosh urug'lari ko'p, uni puli ko'pligi uchun hech kim meni tinglamadi. Faqat hamma uni yonini oldi. Oxiri Toshkentga qochib kelishga, hamma bo'lgan voqealarni aytib, meni himoya qilishini so'rash uchun majbur bo'ldim Toshkentga qochib kelishga. Men aslida Hasan Choriyevni men 9-10 yoshimdan taniyman. Sababi dadam bilan ayam uni qo'liga ishlardi. 2009-yil dadam vafotidan keyin bizanikiga u ko'p keladigan bo'ldi. Onamni o'z nikohiga olmoqchi bo'ldi. Onam rozi bo'lmagandan keyin menga mehribonchilik qila boshladi. Uni bizlar to'g'ri tushungandik. Sababi bizani akamiz, dadamiz yo'qligi uchun, oilaga faqatligimiz uchun boquvchisi yo'q deb bizaga yordam qilyapti, rahmi kelyapti deb o'ylagandik. Hasan Choriyevni bunaqa niyati borligini bilmagandim. Men ham, oila a'zolarim ham bizlar rahmi kelgandan qilyapti. Bu shunaqa yordam bermoqchi deb o'ylagandik. Ammo uning yordam berishmas ekan niyati. Yovuz niyatini amalga oshirish ekan. Meni o'qishga kiritaman, tanishlarim bor, domlalar bilan tanishtirib qo'yaman deb mashinasiga mindirib olib chiqib, yo'lga suv sep qo'ygan vaqtim, suv berib, suvni ichgan vaqtim o'zimdan nima bo'lganini bilmayman. Xullas, mashinani o'zida yo'q, meni nomusimga tegib qo'ygan ekan. Bu narsani men xohlamagandim. Ammo o'zim ham buni bilmayman. Meni nomusimga tegib
telefonlariga yalang'och qilib rasmga olib, 1 yil mobaynida meni azoblab, qiynab, o'z xohishimsiz yalang'och videoga tushirgan rasmlarni men aytganim qilmasang, men bilan birga bo'lib yurmasang deb qo'rqitib birga bo'lib yurdi. Hayotimni barbod qildi. Endi men qanday oila quraman, turmush qura olmayman. Men ham farzandim bo'lishini xohlardim. Hech kim endi meni olmaydi. Bir umr azoblanaman. Hasan Cho'rayev oxirgi vaqtlarda mendan keyingi singilchamga ko'z asaytira boshlagandan keyin, singilchamni mendan so'ragandan keyin oxiri jonimga tegdi. Bunga qarab tura olmadim. Oxiri unga kerakli choralar ko'rishga harakat qildim. Uni qo'ldan qochib qutulishga harakat qildim. U meni rasmlarimni tushirib olgan telefonni qochib, o'g'irlab qochib keldim. Majbur edim. Agar shunday qilmasam, u meni gap tarqatib, rasmlarim hammaga ko'rsatib, telefonlarga tarqatib sharmanda qilib yubordi. Isbot uchun meni shunaqa qiynaganligini isbotlash uchun uni shu telefonni o'g'irlab olib keldim bu yoqqa. Qochib keldim. Men sizlardan yordam so'rayman, yordam beringlar. Bizani hech kimimiz yo'q himoya qiladigan. Unga ayamlar, opam, singilchalarimni, uni oila a'zolari qo'rqitib uyimizga bostirib kelib, Zuleyxa Choriyeva, Malohat ismli bir nechta odamlar bilan meni izlab yuribdi. Ularni qo'liga tushib qolsam, kim bo'ladi, nima bo'ladi? Ayamlarni qo'rqitib uyimizga bostirib boribdi. Agar sizlar ham yordam bermaydigan bo'lsalaring, Amerika elchixonasini oldiga yoki ovingga borib o'zimni yoqib yuboraman.